Avvalambor, assalomu alaykum, aziz qo'qonliklar. Bizda bugundan boshlab 30 kunlik Amazon tuhfasi boshlandi. Aynan Dream House'dan uy xarid qilgan, 100% to'lov amalga oshirgan aka ukalarimizga 2,5 ming dollarlik Avalon brendiga tegishli 6 xil kir mashina, chang yutgich, televizor, микроволновка albatta sizniki bo'lishi mumkin. 100% to'lovni amalga oshiring va o'zingizni brendingizga xos bo'lgan mana shu бытовой texnikalarni qo'lga kiriting. Shoshilib qoling. Aksiyamiz cheklangan. Aynan 30 kun davom etadi xolos. Aziz aka ukalar, bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermang. O'zingizga qulay bo'lgan sharoitni, komfort zonani tashkil qiling. Biz sizlarni Dream House sotuv bo'limlari filialida kutib qolamiz. Hammalarga a'lo kayfiyat tilaymiz. Ramazon muborak bo'lsin.